Tasavvufta bir gap bor. Sufi ibnul vaqt boshat ey rafiq dedi Hazrat Rumiy. Jaloliddin Rumiy. Sufi ibnul vaqt boshat ey rafiq. Nist fardo goftan as sharti tariq. Sufi vaqt farzandi bo'ladi. Erta degan so'zni ishlatish bizni yo'lga to'g'ri kelmaydi. Ertaga yashayman deb o'ylayapsizmi? Siz ahli tariqat emassiz. Siz tasavvufda emassiz. Ertaga yashayman deb o'ylayotgan bo'lsangiz tasavvufda emassiz. Ma'rufi karxi iqoma aytibdilar jamoatda. Keyin bir sheriklarini sen imomlikka o't debdilar. Haligi odam imomlikka o'tayotib, mayli bu namozga o'taman-u, ammo keyingisiga o'tmayman debdi. Desa ma'ruf aytgan ekanlarki, iyi sen hali keyingi namozga yetib boraman deb o'ylayapsanmi degan ekan. Mana shu ertaga yashamayman deb o'ylash kerak kishi. Ibn Umar roziyallohu anhu 40 hadisida keladi. Rasul akram alayhisolatu vasallam nasihatlarini aytganlar. Tong otirarkansan, kechga boraman deb o'ylama. Kechga kirarkansan, tong ottiraman deb o'ylama. Hazrat mana shunda yashaganlar. Shunda qoida nima? Vaqtni nima bilandir band qilishmi? Yoki nimanidir tez qilishmi? Yo'q, qoida emas. Qoida har bir lahza uchun eng afzal amalni qila olish. Masalan, hozir shu yerda o'tirib biz majlisda shu suhbat bo'layapti. Shu masalan, soat 11 dan 12 gacha bo'lgan 1 soat vaqt biz ixtiyorimizda. Shu vaqtda ovqatlanishimiz mumkin. Kino ko'rishimiz mumkin. Futbol tomosha qilsak ham bo'ladi. Shu 1 soatda 11 dan 12 gacha bo'lgan vaqtda internetda o'tirib gruppalarni bir sayr qilsak ham bo'ladi, nima gap bo'layaptikin deb. Shu vaqtda qo'shiq eshitsak ham bo'ladi. Shu vaqtda namoz o'qisa ham bo'ladi. 1 soat. Shu vaqtda qiblaga qarab zikr qilsa ham bo'ladi. Hammasining imkoniyati bor hozir bizda. Shu vaqtda shu suhbatda o'tirsa ham bo'ladi. Shu vaqtda kitob o'qisa ham bo'ladi. Mana shu 1 soatda oldingizda o'nlab ixtiyor turgan bo'ladi. Shularning orasidan imkoniyatingizda bor amallardan shu vaqt uchun eng afzalini tanlay bilishingiz vaqtni tejash bo'ladi. Nimadir qilish emas. O'sha vaqt uchun, soat uchun eng afzal amalni tanlab qila bilish shu vaqt farzandi degan. Vaqtni g'animat bilish shunday bo'ladi. Vaqtni g'animat bilish to'la band qilish bilan bitmaydi. Yonki tez ishlash bilan ham bitmaydi. Tezkorlik to'la band qilish dan ko'ra yuqoriroq shartki har bir lahza uchun eng afzal amalni tanlay olish. Birovga hozir birov bilan gaplashib o'tirishingiz mumkin. Yaxshimi sizmi siz? Yomg'ir yog'yaptimi? Ajoyib havo bo'lyapti-ya? Ha, ajoyib havo bo'lyapti. Sizlarda ham yog'yaptimi yomg'ir? Ha, bizda ham yog'yapti. Yoqqanini qarang, ha, ajoyib. Bugun shamol bo'lib svet o'chib qopti. Ya bizda o'chgani yo'q. Mana shu gaplar ham bir necha daqiqani oladi. Shu isrof shu. Shu qabilda bo'lgan odam ahli tasavvuf bo'lmaydi, ikki dunyoda bo'lmaydi. Urushish, janjallashish, aytishish u yoqda tursin. O'sha lahza uchun eng afzal ishni qila olishingiz kerak. Xolos, bo'ldi. O'rtoq bilan gaplashib o'tirsa mumkin, laqillasa mumkin. So'rashib, amma xolasidan, tog'asidan tortib, sog'ligini qiziqib yo'qlarning sog'ligini so'rab o'tirish mumkin. Shu lahzalarning hammasi isrof bo'ladi. Bu peshqadamlikka zid. Bu odam peshqadam bo'la olmaydi.